Nima ishlar bor mani hayotim bilan, shaxsiy hayotim bilan? Nima ishlar bor ijodimga qiziqlaring? Shaxsiy hayotimga emas, zebal qilinglar. Joyga o'tkazib bizmi yurafti? Uchastkangiz bittimi? Nima ishlar bor? Ey, nima ishlar bor? Ishlar bor. Yibarro, masmisanlar, ey. Mani ijodim ham menga yoqmaydi unaqa savollar. O'qima unaqa savollar. Xo'p, xo'p, xo'p. O'qima va shu unaqa dalboyuklarni gapini. Dirdonaga salom deyavering bobur aka. Sog' bo'lsin Dirdona. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Instagramda reklama qo'yishingiz qancha? Animaniya. Istoriyam 100 dollar, lentam 300 dollar. Oho. Reklama narxi qimmat, nimasi qimmat? Bizni juda ham ko'p 40 ming, 50 ming obunachi ko'radi istoriyam o'zdi. Boshqa qimmat emasmi deb bor ana Lili Xuramovga reklama qildiring. Shuncha odam ko'radi. Istoriyasi istoriyasi 500 dollar. Ya, qimmat emas. Posti 2000 dollar. Lentiga qo'yish 2000 dollar. Istoriyaga qo'yish adashmasam 500 yo 1000 dollar. Vasiski vardi kameringiz kisar jallab. Endi ancha astaroq yuring deyapti. Jonim ketdi. Bilaman shahar ichidagi yo'llar o'chirib qo'shim kerak. Malades bobur, to'yga necha pulga borasiz vodiyga? Andijonga 800 dollar, Farg'ona 600 dollar, Marg'ilon ham 600 dollar. Namangan 500 dollar, Qo'qonga 450, 500 dollar shunaqa. Qizlarni ham olasizmi shogirdlikka? Nima? Yo, ismim Ismoil men. Tursunboy emas. Salom. Navoiyga. Alaykum salom. Navoiyga 600 dollar. Buxoro 700. Arzonmi? Andijon bilan Navoiy masofasi bir xilmi? Ha? Andijon bilan Navoiy masofasi bir xilmi deymi? Bitta perival yo'q, bitta perival bor. Ha. Andijonga boraman, perivalni xudo ko'rsatmasin, mashina mana qarab ketsa-chi. Perival pasni, men bir matoqli hududlarni unchoq shukurmayman. İltimos to'yga telefon raqamlar yozib qo'yganmiz. O'shga telefon qilsanglar, keyin aytiladi. Men bitta to'yga emas, tug'ilgan kunlarga ham chiqaman. Yubileylarga ham boraman. Aza bo'lsa azalarga ham boraman, to'rtta xato olib. Voy, jigarim deb. Ha, to'rttasi ulab turadi, men baqirib turaman. Bemalol. Nega? Tez mamiyoq o'tganda mikrofonni o'chirib turib.